Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Ayni vaqtda O'zbekiston milliy terma jamoasining Niderlandiyaga qarshi o'rtoqlik uchrashuvi davom etmoqda va birinchi bo'lim yakunlandi va birinchi bo'limdan so'ng uchrashuvda 1-0 hisobida mag'lub bo'lyapmiz. Birinchi bo'limni taniqli sharhlovchi Mirzahakim To'xtamirzayev qisqacha tahlil qilib berdilar. Keling birgalikda eshitamiz. Assalomu alaykum qadrli futbol ixlosmandlari. Barchamiz qiziqish bilan O'zbekiston milliy terma jamoasining Niderlandiya termasiga qarshi uchrashuvini kuzatib boryapmiz. Birinchi bo'lim ortda qoldi. Hozircha 0-1, biroq bu hozircha deylik. Birinchi taymning dastlabki daqiqalarida e'tibor bergan bo'lsangiz, terma jamoamiz darvozasi oldida ikkita xavfli vaziyat vujudga keldi. Birinchisida O'tkir Yusupov jarima maydonini tark etdi va tezkorlik bilan to'pga peshvoz chiqib, raqib hujumini bartaraf etdi. Keyin niderlandiyaliklarning o'zlari hujumni samarali yakunlash uchun imkoniyatni boy berishdi. Xullas, taymning birinchi yarmi tan olaylik, yevropaliklar ustunligida o'tdi. Oxir-oqibat himoyachimiz xatoga yo'l qo'ydi, penalti belgilandi. O'tkir Yusupov to'p yo'nalishini topdi, to'pining qo'liga tegdi-yu, lekin baribir darvoza to'ridan joy oldi. Xullas, ochig'ini tan oladigan bo'lsak, o'yinni o'zidan kelib chiqib, Niderlandiya ana shu golni urishga haqli edi deyishimiz mumkin. Boshqa tarafi e'tibor berdingiz albatta, birinchi taymning oxirida hamyurtlarimiz tashabbusni raqibdan tortib olishdi. 3 marotaba ketma-ket burchakdan to'pni o'yinga kiritish imkoniga ega bo'lishdi. Hozircha raqib darvozasi oldida o'ta xavfli vaziyatni vujudga keltira olmadik, lekin o'z kuchimizga bo'lgan ishonch ortib borayapti. Jahon chempionati arafasida eng muhimi nazarimda aynan mana shu. Qani ko'raylikchi, tanaffusda Fabio Cannavaro o'zgarishlarni amalga oshiradimi? Oshirsa kimlarni almashtiradi? Va yana bir diqqatga sazovor e'tibor qaratadigan jihat, bugungi uchrashuv yakunlanganidan so'ng yana o'yin amaliyoti kam bo'lganlar uchun qo'shimcha 30 daqiqalik o'yin tashkil etilar ekan. Xullas, murabbiylar barcha futbolchilarni ko'zdan kechirib olish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Hozircha biz siz bilan birgalikda termamizdan kuchliroq o'yin kutayotganimiz bor gap, ammo bu hammasi hali mashg'ulot ekanligini unutmaylik.